endi ikkita nogironni ham baqir ishlab ham yori nimaga chiqmaganim anam Dilshoda degan sherigimiz mashinada ezib ketdi kameraga tushib qolgan ekan o'ldirib ketaman agar aytsang degani uchun aytmadi o'sha dorisini ham bir pachkan ichibdi o'zidan ketyapti ko'rmayapsizlar skori chaqirdik xolasi ishlaydi kelini ishlaydi ukasi ishlaydi jiyanlari ishlaydi lekin qo'l qo'yib ketadi lekin bir ertasini ko'rmaymiz o'zi aslida har kuni bomdoddan keyin ishga chiqib ketadi ishga chiqib ketadi qizim ekalasi o'zingni o'ldirmasam o'zim baribir o'ldirib kelaman dedi o'zim kalta yedimda bo'kirgan holatimda sudga olib kirdi yo'q odamlarni olib kirib guvohlikka bir oy ishlagan pulimni jarimaga to'lab chiqdim viloyat hokimi keldi shunga aytdim hamma nimani dalillarni ko'rsatdim hozirgi mahalda bo'yda tumanida yashayman obodonlashtirishda ishlayman 5 nafar farzandimiz bor oyligimizni so'rab shupurga so'raganimiz hisobiga meni shunday nima qilyapti shu ahvolga solyapti avansimiz 2 oydan beri tushmadi deb so'radik otpiska deding dedi otpiskani tushirdi babi oz miqdorda tushirdi uni so'rasam bugun kasaba uyushmasi shunaqa yig'ilish qilyapti dedi bordim borganimdan keyin menga shuna vaj qo'yilyaptiki sen bir soat yo'q bo'lding deyapti bir soat yo'q bo'ldim degani o'zini nimasi ham ish boshqaruvchi aytyapti bog'chani oldida ko'rishdiga deyapti poshapirimda bo'lsam buyerga kelib yo'q ekansan deydi men bitta odamman poshapirimda yo'q bo'lsam buyerda bo'lsam poshapirimda yo'q ekansan deydi ikki joyda shupursam endi toza turgandan keyin yig'ishtirib qo'yganimdan keyin hech qanday nimasi bo'lmasligi kerak endi bular nima uchun bunaqa qilyapti bilmayman shu oma biz nimaga ishlayapmiz sizni xolangiz ishlamayapti degan nimani ishlatganman o'tgan yili bosim o'tkazgandan keyin o'tgan yili ham shunaqa ahvol bo'lgan hokim viloyat hokimi keldi shunga aytdim hamma nimani dalillarni ko'rsatdim oyligini rostlab qo'ygin deb o'sha yerda turib menga 1 million pul berdi hokim o'rinbosari qolganini ham beraman dedi lekin bermadi 11 yildan beri ishlayman lekin bironta nima muammo qilib ishlagan emasman endi buni boshlig'imiz bo'lgandan beri 2 yildan beri shu ahvol o'zim kalta yedimda yotib qoldim ko'kargan holatimda sudga olib kirdi yo'q odamlarni olib kirib guvohlikka 11 ta odam olib kirdida menga uchastkavoy ha nima deb indamay turaverasiz sizni chiqarib yuboradi dedi ha bo'pti deb indamay turdim senga jarima dedida 1 million 200 ming jarima solib chiqarib yubordi bir oy ishlagan pulimni jarimaga to'lab chiqdim to'y qildim ham to'yimda yig'in nimalarini ham o'zlaricha nima qilmadi ziratxon deganimiz bor o'sha seni o'ldiraman senlardan qutulaman deb menga o'zingni o'ldirmasang men o'zim o'ldirib kelaman deb shuna dedi kim u nabiy vaziratxon adil kadrimiz unga guvohim ham bor telefon qilsam telefonni oldiyu lekin gapirmadi qarasam ancha janjal bo'lyapti nargiz ha nima o'zimni o'ldiraymi yo deb shuna dedi ha o'zingni o'ldir o'ldirmasam o'zim baribir o'ldirib kelaman dedi kim aytdi u gapni lekin eshitib turdim hali ham nima hali men kim aytdi u gapni o'chirib qo'ydim o sharofat xola ho u o'zingni o'ldir agar o'ldirmasang borib o'zim o'ldiraman degan gapni kim gapirdi bu opaga nima ziroatxon gapirdida ziroatxon kim bo'ladi ziroatxon o'sha buxgalter unaqa nimamiz aytdi ziroatxon adil kadrmi yo buxgalterimi kadr kadr aytdi o'zingni o'ldir yoki man borib o'ldiraman degan gapni aniq gapirdimi ha bu nargiz aytdiki ha o'zimni o'ldiraman endi men nima qilibdi ha o'zingni o'ldirsang o'ldiraver dedi emasa men o'zim borib o'ldirib kelaman dedi telefon qilgan paytida qizim ham bor edi katta qizim keyin bolalarimga nima bo'lmasin deb keldimda erimga aytmadimda kelib aytsam o'zimni so'kadi deb qo'rqdimda
Keldim namaz o'qiyotgan paytim boshim og'rig'i kuchayib ketdi-da, dori ichdim, qomodi yana ichib o'zimdan ketib qolibman. O'zi aslida har kuni bomdoddan keyin ishga chiqib ketardi. Ishga chiqib ketardi qizim ekalasi. Chiqib ketib, o'sha soat 8-9 gacha odamlar texnikalar ko'p emasdan teritoriyasini yig'ishtirib kelishardi, issiqda picha dam olishib olardi. Boshqa ishlarni qilishardi. Shunaqa chiqib ketgan bo'lsa kerak bomdod o'qiyapti desam, katta qizim keldi-da, ayam qani dedi. Ayam ishga bo'lsa kerak. Dedim, nevaramni men qo'limga berdi-da, kirib ketdi. Daqi chaqirib qoldi. Kirsam, bu uyda o'g'lim guruppada-da o'g'lim ham. O'g'lim bor, 2008-yil o'g'li. Guruppada u yoshligidan, chunki Chelyabinsk davleniya bilan, suzdirgi bilan Rossiyaga chopadi, o'g'latib kelganmiz. Guruppada turadi. Uni karbamazepin degan dori ichib turadi u. Davlat tomonidan beriladi. O'sha dorisidan bir pachkani ichib olibdi. O'zidan ketyapti, ko'maga tushdilar, skori chaqirdik. Skori keldi. Tez tibbiyga olib borishibdi, nima qilishgan? Qon qayt qilib, keyin shun bilan terapiyaga yotqizishdi. Lekin biror marta men 12 kun bo'lgan bo'lsa yotganimga birortasi xabar olmadi. Qolasi ishlaydi, kelinasi ishlaydi, kelini ishlaydi, ukasi ishlaydi, jiyanlari ishlaydi. Lekin qo'l qo'yib ketadi, lekin birortasini ko'rmaymiz. Uni hamma aytayapti, men ishlab urushib kelyapti dedi, lekin ular ishga kelmaydi-yu, lekin meni urushgani kelganda hammasi paydo bo'ladi-da, ishchilar yo'q bo'ladi, do'pposlab urib qo'yadi. Shun bilan 3-chi marta shuna bo'lyapti. O'tgan safar ham xuddi shunday bo'lib, mushlashdi, chaqirib, buni o'zini chaqirib, hozir bu yerda kelayotgan qog'ozlarni o'zim ham o'qib ko'ryapman-da. O'qib ko'ryapman. Hech kimga tinchlik bermaydi deb bunga dokument tayyorlayapti. Bu ishxonasiga bir haftada bir marta borib qo'l qo'yib keladi xolos. Ishxonasidagilar ko'rmaydi buni. Kim bilan ishlashini ham bilmaydi. Bu yerdagilar biladi, shu territoriyasidagilar, sensivet raisi biladi, mahalla komiteti, meni uchastka o'ylar hammasi ko'radi. Hattoki poshopirimizni imom hatiblari ham biladi. Chunki namoz mahalla borib tozalaydi-da u yerda. Dilshoda degan sheringimiz mashinada ezib ketdi-da, kameraga tushib qolgan ekan. O'ldirib ketamanga aytsang degani uchun aytmadi, ichki ishlarga chiqmadi. Hozirga kelib ham o'sha ishchilarga bosim o'tkazib, men yozdi kuni issiqda dam olgani ham nima bermaydi-da, sen nedir ki o'sha Nargizaga sen guvohlik beribsan deb bosim o'tkazyapti. Endi ikkita nogironni ham baqib, ishlab ham yorug' nimaga chiqmaganim alam qilyapti. Endi ota o'lishi bor. Borib nima qilaman? O'zini o'sha Adil Qadirimizni amakisi ishlaydi. Amakisi pensiyaga chiqqan bo'lsa ham ishlaydi. Xotini ishlaydi, prokuraturada ishlaydi ekan, nomi bor ekan, o'zi umuman ishga kelmaydi. Nima o'shini qilay ishlaydi-yu, biz mehnat qilib turib ham yuzaga chiqmaymiz shungada. Har kuni namozdan keyin chiqib ketadi territoriyasini, qizim ekalar chiqib ketadi. Endi bunday olib qarasangiz, bir stavka 3 kuni shartnomasini o'qiganman-da bularni. Shartnomasi bir stavka ishi 8 soat ish kuni bor. 8 soat, 8 dan nechagacha ham ishlasa 8 soat bo'ladi. Endi bular soat 4, 8 da chiqmaydi. Chunki 8 da texnikalar ko'payib ketadi-da. Ish qilishga xalaqit beradi. Shuning ham salqinda bomdoddan keyin obligatorni chiqib ketishadi. Bomdoddan keyin qizim egalasi chiqib ketishib, o'sha territoriyani tozalab, boshqa qilib, endi issiqda qizim o'zini maktabiga ketadi yoki chevarxonasiga kirib ketadi. Bu kelib o'sha yerda bo'ladi lekin. Shu issiqda dam olib qolishi mumkin, 1 soat, 1,5 soat dam olishi mumkin issiqda. Yoki menga kelib ovqat-ovqatni qilib berishi mumkin. Tekshiruv bo'ldi, qamaldi, 29 kun o'tirib chiqdi qamoqda. Hokimni xabari bor ekan. Hokiming agar seni tarafingni olmaydi, meni tarafimni oladi. Tarafingni ololgan bo'lsa, hokim birinchi o'rinda qamaladi deb shunaqa qilib do'q popisa qildi. Bordim, portalga uchradim, o'sha kuni hammaga 300 mingdan qo'shimcha pul tushirib berdi. Ungacha qo'shimcha pul biror marta olgan emasmiz. Portalda nimasi ham chora ko'rmadi, oyligimiz chiqarib berdi. Naq pul olgan ekansan dedi. Viloyatda nevrologiyada o'limni olib yotdim. O'tgan yili 1,5 million naq pul qilib olib berdi, 1 million plastigimga tushdi.
aytmang hokimga kirmang deb na qildi. Viloyat hokimiga kirma yana degan. Sizni saytida ish joyingda bo'lmagansan deyapti-ku. Aha. Buni biror tarafdan hujjat bilan tasdiqlangan. Nima, ek kishini olib kelib nima qildi-ki men u odamlarni ko'rmadim. Dalolatnoma qilganmi? Dalolatnoma qilishgan ekan, uni menga ko'rsatmagan. Yo'q. Endi kechagida yig'ilishda o'shani tanishtirdi. 3-chi marta bo'lar ishdan haydaladi deb turib tanishtirdi. Soat nechadan nechagacha ish vaqtingiz? 8'dan 5'gacha o'r ekan, nogironi borlarga imtiyozi bor deb 4'gacha o'rnaq qilib bergan, 4'gacha o'rnaq qilaman. 8'dan 4'gacha. Ha. Sizga dalolatnoma tuzgan paytda kunda qaysi paytda ishda bo'lmagandi yozyapti? Soat 12'da deyapti. 11, 12 atrofida deyapti. O'zi odatda 12'da abitda ko'chani supurish kerakmi? Yo'q. Boshqalar supuradimi? Yo'q. Ertalab hammasi shupiradi-da, shupirgandan keyin yo oltariga yo bir yerga o'zi dдоговор qilib nima qiladi, gaplashadi, o'shaga olib borib uzum, nima ektik oltariqlarga, o'shunaqa joylarga ishga olib boradi, yollanma ishchi sifatida. Uni pulini kim oladi? Boshlig'imiz oladi. Bizga tushirib beramiz degan, bir marta tushirib bermagan ham qo'limizga naf bermaydi. Pilla tergani olib boradi bahorda, domlarda axlatini yuklatgani olib boradi, pulini o'zi oladi. U to'g'risida hokimga ham chiqdikda sen muhokama qilishga haqqing yo'q boshliqdi deyapti. Siz o'zi odatda soat nechida ishga chiqasiz? Ertalab soat 4-5 da chiqaman, namozimni o'qib bo'lib chiqaman. Namoz payti hamma chollar ham hammasi ko'ra poshapirimni yig'ishtiryapti. Bega kelamanda Mirjalol degan ichki ishlar sektori nimasi u ham ko'radi. Poshapirimni ko'rdim hozir deydi-da, ha men shupir bo'lodim-da, endi bu yoqqa kelyapman deb yoqdi shupirimni. Soat 9'da bachqirdi shupirishni boshlayman qizim bilan. 11-12 gacha bo'lamiz ikkala joyda shupirib. U inekin soat 8'gacha qilgan ishimizni hisobga kirgizmaydi ekan. U xohlasak chiqamiz ekan, xohlamasak. Lekin ba'zi 8'dan 5'gacha ishlashimiz kerak ekan. Nima gapi bu? Adil Qodirda gapi. Ziratxon degandi. Qarindosh urug'lar ishlaydi deyapti. Kim bo'lib ishlaydi? Nima vazifada ishlaydi? Prokuraturada adashoppa degan o'sha prokurorlarda ishlarni bajarib beradi ekan, o'sha ishlarni qiladi dedi. Prokuraturada ishlaydi dedi. Hech qanday nimasi yo'q bu ayolda. Siz o'zingiz ko'rganmiz, haqiqatda ishlarni ishlaydimi? Oylik olib. Oylik olib. O'zini nimasi ham bor, gapirgan so'zlari ham bor. Telefonimda yozib oldim. Yana kimning ishlaydi qarindoshlari? Qarindoshlardan o'sha Adil Qodirimizni onasi ishlaydi, amakisi ishlaydi, yana bitta amakisi ishlaydi, kelini ishlaydi, kelinopasi ishlaydi, amakisini xotini, shunaqa 5 kishi ishlaydi. Sizga hozir qarshi chiqib turgan rahbarmi yoki Adil Qodirmi? Ikkalasi ham. Boshliq bosim o'tkazmasa Adil Qodir o'tkazmaydi. Qarindoshmi kelasiz? Yo'q, qarindosh emas, chunki nima deydi? Yashirin ro'yxat bo'ladi ham yerda ham oylik nima qilib hisobiga meni oyligim tushadi, yarmini men olaman, yarmini boshliq oladi. O'shani hisobiga ro'yxat turadi. Yashirin ro'yxat. Qanaqa ro'yxat? O'li ro'yxat. Kimlar bor unda? Ko'pchilik bor hisobini nima qilib tanimaydigan odamlar. Lekin tekshiruv kelganda oma hammasi keladi-da, masalan, ba'zi eski ishchilarda alohida qilib ko'rganmisan deydi. Ha, hamma taniydi bir-birini. Yangi ishchilarda ko'rgansan, hamma taniydi. Alohida ko'rsatadi. Hammani bitta yig'sa, men buni tanimayman deymanmi? Ishlashini ham bilmayman. Ana bo'ladi. Tekshiruv keladi-da, bandlikdan ham prokuror ham, viloyat prokurori ham keldi. Nima chora ko'rmadi. Yaxshi bo'lib ketadi. Jarimani to'lab qo'yavering dedi. Jarimani to'ladim. Ilojim yo'q, pinyasi bilan tug'vardi. 1,200,000 qo'yilgan, 1,300,000 to'ladi. Nima e'tirozingiz bor hozir? Meni e'tirozimmi? Bizni tinch qo'yib o'sha nimada boshlig'imizni ishdan olib tashlasa. Chunki hojidan kelib turib ertasi kuni qamaldi, 29 kun o'tirdi. Lekin o'shandan ham nima qilmasdan, xulosa chiqarmasdan yana shu ishlarni davom etkizyapti. Nima bo'yicha qamalgan? Kamomat bo'yicha, keyin o'lik ro'yxatlar bo'yicha. Qabristonlarda sotib yeganligi to'g'risida, keyin kam ta'minlanganlarga yer berilganligi to'g'risida. 45-modda qo'yilyapti, lekin sudi tugagani yo'q deb naql qilyapti.